بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يسر لنا القرآن وقال في كتابه فقرأوا ما تيسر من القرآن والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه فقرأوا وتعلموا القرآن قرآن كريم نه أرجانش نبز بندلري أسان قلب قويان وقرآن دان ميسر برجانش أوقين لردي أمر robbimiz alloh subhanahu va taologa hamdu sanolarimiz bo'lsin sizlarning eng yaxshilaringiz qur'onni o'qib o'rganib uni boshqalarga o'rgatganingizdir deya shu bilan birga qur'on o'rganinglar uni o'qinglar deya amr etgan rasulimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh aziz qur'on muxlislari qur'on shaydolari o'ylashimcha bugungi uchrashuvimizdan mamnunsiz kechagi vazifalarni bajarib bo'lgansiz endi navbatdagi darsni o'tsak bo'ladi o'tgan galgi ya'ni kechagi suhbatimizda biz asosan yozuv haqida gaplashgan edik ya'ni harflar haqida harflarning o'zgarishlari imlo borasida gaplashgan so'zlashgan edik bugun esa ana o'sha harflar anglatgan nutq tovushlarining xususiyatlari ularning hosil bo'lishlari bilan tanishishga o'tamiz o'tgan suhbatimizda ta'kidlab o'tdikki o'zbek tilidagi o'n to'qqizta undosh tovush arab tilida ham bor ya'ni arab tilidagi o'n to'qqizta undosh biz o'zbek tilimizda bor bu degani o'n to'qqizta tovush yigirma sakkiztadan o'n to'qqiztasi ya'ni e, asosiy uch qism undosh bizga tanish degani endi biz ushbu e, arab undosh tovushlarini arab nutq tovushlarini to'liq tanib olishimiz uchun to'qqizta arab tiliga xos bo'lgan to'qqizta undosh tovush bilan tanishib o'tishimiz kerak bugun aynan mana shu maqsadda siz bilan uchrashib turibmiz nutq tovushlari bugungi darsimiz va ertagalik darsimiz nutq tovushlari haqida bo'ladi bugun arab tiliga xos undoshlarni o'rganamiz va inshaalloh ertaga o'zbek tili bilan mushtarak bo'lgan nutq tovushlarini o'rganamiz bugungi darsimizda demak biz nutq tovushlarini bir qator eslab o'tamiz hammasini ham bu jadvalda harflarning nomlarini bermaganmiz balki harflar anglatgan tovushlarni berib o'tganmiz shuning uchun hozir alifbo harflarini o'tgan galgidek harf nomlari bilan emas balki nutq tovushlarini aytish bilan bir ko'zdan kechirib eslab o'tamiz birinchisi demak hamza bu hamza tovushini odatda qaysidir bir nutq tovushi bilan birga aytilsa keyin tushunish oson bo'ladi anglash oson bo'ladi masalan b

rangda ajratib ko'rsatilgan qolganlari mushtarak nutq tovushlari hisoblanadi demak birinchisi hamzani aytib o'tdik endi b. b b harfi bu bu t t bunisi s chuchchilab aytiladi f bunisi j j undan keyin mana h tomoq qilib aytiladi h h h d d ikkala harfga ham e'tibor berib qo'yamiz demak asosan arab harflarini yana bir takrorlab olamiz shubahani ya'ni buni o'qilishi bu degan ma'noda ikkalasiga ham e'tibor berib qaratib e'tibor qaratib turamiz z bu ham arab tiliga xos undoshlardan z xuddi <hut> sani singari chuchchilab til uchida aytiladi r r z z s s sh sh s bu mana bu s ning yo'g'oni s buni ham bugun o'rganamiz inshaalloh. d b bu o'ziga xos e, nutq tovushi buni ham bugun o'rganamiz to t bu mana bu ta oddiy tning yuyg'oni to t v v bu mana bu v, v, v deganimizning de uyg'oni v a a a, a. غ غ ف ف ق ق ك ك ل ل م م ن ن n h و v. v v la la bu ani bildiradi alif shuning uchun buni shunday aytiladi agar talaffuzini aytmoqchi bo'lsak ye ye mana muhtaram azizlar demak mana shu bor nutq tovushlari shular arab tilidagi ya'ni undosh ma'nosida undosh tovushlari endi biz bularni birma bir o'rganib bir o'tamiz mana bu joyda e, nutq tovushlari arab tiliga xos bo'lgan nutq tovushlari alohida ajratilgan bu jadvalda bunda yana bir takrorlab o'tsak bo'ladi alif fa bu yerda endi harf nomlari bilan aytilgan alif fa ha zal yani harf nomlar deganimizda faqatgina biz mana shu yozuvdagi harfning nomlari deb tushunmasligimiz kerak arab tilida harf deganda harf deganda nutq tovushiga ham harfga ham harf so'zi ishlayveradi tajvid kitoblarida shunaqa mana shu iste'mol keng qo'llanadi haligi tushuntirish kerak bo'lgan paytda farqlash kerak bo'lgan paytda al huruful mantuqa al huruful maktuba yoki al huruful malfuza qilib ajratishadi ya'ni talaffuz qilinadigan harflar yoziladigan harflar deb ajratishadi agar u gapning siyoqidan u qaysi harf nazarda tutilayotgani agar ma'lum bo'lsa u mantuqqa maktubasini ham qo'shib o'tirishmaydi <laughs> harf deydi gapning oqimida masalan hani bundoq yozamiz desa demak harfni nazarda tutayotgan bo'ladi agar <laughs> ha xalqum o'rtasidan <laughs> chiqadi desa unda demak nutq tovushi nazarda tutilayotgan <laughs> bo'ladi lekin bizning o'zbek tili tilshunosligida bunday iste'mol yo'q bizda aynan nutq tovushini nutq tovushi deyiladi harfni harf deb aytiladi ajratiladi harflarning nomlari borasida ham arab tilida xuddi shu narsa bor ya'ni dod undoshini masalan dod undoshini harfni ham dod undo dod deyiladi nutq tovushi b masalan nutq tovushini ham dod harfi dod deydi masalan dod harfi bundoq bundo bu yerdan chiqadi deyiladi yoki mana aytaylik ayn ayn undoshi o'zi o'qilayotganda so'zni o'rtasida a deb keladi a mana shu tovushni o'zi shu lekin shu tovushning nomi ham ayn bo'ladi xuddi harfining nomi ayn bo'lgani kabi bu joyda biz mana shu bugun o'rganmoqchi bo'lgan nutq tovushlarini nomlari bilan demak eslab o'tamiz hamza fa ha zal sod dod to vo Aslida nutq tovushlarini o'rganilganda nutq tovushlarining hosil bo'lish o'rinlari ya'ni tajvid istilohida mahraj deyiladi mahrajlarini o'rganilganda odatda tovushning yo'nalishi havoning yo'nalishiga ko'ra o'rganiladi ya'ni havo qayerdan chiqadi havo masalan nafas yo'lidan kelib halqumga o'tib og'izdan chiqib ketadi oxiri labda tugaydi mana shu tartibda o'rganiladi odatda endi biz u tartibni o'rganmoqchi emasmiz hozir chunki biz hozir E, arab tiliga xos bo'lgan nutq tovushlarini o'zini alohida o'rganyapmiz va batafsil emas ya'ni o'rtacha tafsilotimiz o'rtacha bo'ladi shuning uchun biz alifbodagi tartib bo'yicha o'rganamiz mana alifboda birinchi hamza kelgan bo'lsa birinchi hamzani o'rganamiz undan keyin sani o'rganamiz alifbo tartib bo'yicha biz hozirgi arab tiliga xos bo'lgan nutq tovushlarini o'rganib chiqamiz hamza undoshi hamzaning yozilishini shakllarini o'rganib o'tdik mana bu doskada yana bir eslab o'tamiz doskada aynan mana shu hamzaning to'rttala surati ham berilgan ya'ni to'rt xil kelish surati alif bilan asosiysi alif bilan yoziladi yolg'iz shakli vo bilan ya bilan kelgan shakllari hammasi bir xil undosh tovushni anglatadi mana shu hamza undoshi demak quyidagicha hosil bo'ladi birinchi bo'lib biz tovush e, hamzaning mahrajini hosil bo'lish o'rnini bilib olamiz hosil bo'lish o'rni tovush paychalari kekirdagda tovush paychasi joylashgan mana shu tovush paychasi havo oqimining ta'sirida titrab ovoz paydo bo'ladi xuddi e, mana bu cholg'u asboblardagi tor titrasa ovoz chiqqanda mana bu tovush paychasi titrab undan ovoz chiqadi aslia torni ham mana shu tovush paychasidan insonning tovush paychasidan olishgan shundan demak kashf qilishgan hamza aynan mana shu tovush paychalarining o'zida hosil bo'ladi tajvid kitoblarida halqumning eng tubidan eng uzoq joyidan a e, eng boshidan degan so'z ishlatiladi lekin asli joyi mana shu tovush paychasining o'zi hop hosil bo'lishi qanday bo'ladi hosil bo'lish usuli quyidagicha tovush paychalarining qisqa muddat yopilishidan hosil bo'lgan to'siqda juda qisqa vaqt tutilib so'ng uni kuch bilan yorib o'tishi natijasida hosil bo'ladi o'zbek tilida bunday tovush yo'q biroq unga yaqin tovushni arab tilidan kirgan ayrim so'zlar iste'molida uchratishimiz mes mumkin masalan mas'ul qur'on so'zlari mas'ul demaymiz masul deymiz qur'on demaymiz qur'on qur'on deymiz o'sha de joyda ozgina tutuq belgi bilan ifodalaydigan tovushimiz bor ana o'sha demak hamzaning demak o'zbekcha shakli deylik yoyinki hamzaning chala shakli lekin hamzaning o'zi demak tovush parchasidan biroz shiddat bilan hosil bo'ladi uning talaffuzi quyidagicha a i u ya yeah, mana shu ya yeah, deganday de tutilish shu hamza hisoblanadi yana men qaytarib aytaman biz bu joyda mana shu darsligimizni qisqa bo'lishining xususiyati shundaki biz ma'lumotlar bilan birdan tanishib o'tamizda mashqlarni qisqa qisqa qilib o'tamiz mashqning asosiy qismi yana keyin qur'oni karimning suralari ustida boradi inshaalloh demak birinchi ha, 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 hamza undoshini bilib oldik uning hosil bo'lishi e, mazkur suratda bo'ladi ikkinchisi fa undoshi fa undoshi qanday hosil bo'ladi sa undoshi mana biz suratda ko'rishimiz mumkin til uch yuzasi bilan kurak tishlarining qiri buning hosil bo'lish joyi shu tishning qr tishning e, qiri deb mana bu tishlaydigan joyini aytamiz til uch yuzasi deb uchi mana bu joy bo'lsa yuzasi sal teparoq ichkariroq qismi bo'ladi demak aynan mana shu joyni kurak tishlar oldidagi aynan ikki kurak tishga qo'yish bilan talaffuz qilinadi endi talaffuz usuli quyidagicha til uch yuzasi yuqori oltishlar qiriga bosiladi lekin qattiq emas xiyol bosiladi mahrajdan havo oqimi erkin sirg'alib o'tadi shun agar qattiq bosilsa af desa masalan u havo bo'g'ilib qoladi shuning uchun yol bosiladi shunda o'sha aynan kurachning qiridan havo sizib o'tishi kerak tovush sizib o'tishi kerak o'zbek tilida bunday tovush yo'q ingliz tilida mana bu belgi demak ifodalagan thank you degan masalan so'z bor rahmat ma'nosida ingliz tilida thank you ana o'sha thank thankyoudagi f mana shu qur'ondagi s bilan deyarli bir xil suratda hosil bo'ladi biroz farqi bor endi har bir tilni o'ziga xos jihatlari bor lekin talaffuz holati aynan ana o'sha thank youdagi s holatida demak ingliz tilini hozir juda ko'pchilik o'qiyapti o'rganyapti hozir o'rganmaganlar ham chet elga borsa thank you i am iam sorry deyishni bilishadi ya'ni shuning uchun o'ylaymizki u thank you degan so'zni hamma aytib yuribdi mana bu tovushni demak o'zlashtirish oson o'sha rahmat rahmat degani singari fa thank y singari fa deyilsa mana shu biz o'rganayotgan fa undoshi bo'ladi undan keyingi undosh ha undoshi ha undoshi halqumning o'rtasidan hosil bo'ladi hiqildoq osti tog'ayidan qiqildoq osti tog'ayid mana bu a'zoga aytiladi mana shu tilchani o'zbek tilida hiqildoq osti tog'ayi deyiladi buning vazifasi nima buning vazifasi mana bu havo yo'li uni orqasi ovqat yo'li yegulik ichgulik narsalarimiz mana shu joydan oshqozonga ketadi demak bu oshqozon yo'li bu o'pka yo'li ollohni qudratini qarang mana shu tilcha doim tepaga qarab turadi nafas olamiz gapiramiz boshqa bo'ladi bu hiqildoq u tog'ayi doim tepaga qarab turadi lekin yutinsak nimadir yutsak yasak bu darhol tushadida havo yo'lini bekitib kirayotgan og'zimizdan tushayotgan narsani oshqozon yo'liga jig'ildonga o'tkazib yana qaytib joyiga turib oladi mana shu a'zo agar sal iz, izdan chiqsa sal noto'g'ri ishlasa insonni hayoti hayot bo'lmaydi u ovqat nimaga <laughs> havo yo'liga ketadi tamom nafas ololmay vafot etadi gohida inson qoqab ketadi o'sha qoqaganda ham sal kam o'lib qolay deydi inson nimaga desa aynan nafas yo'liga ketib qolgan bo'ladi mana shu hiqilloq osti tog'ayining ayni o'zidan mana shu joyni o'zidan ha undoshi hosil bo'ladi u qanday hosil bo'ladi uning hosil bo'lishi quyidagicha hiqildoq osti tog'ayining halqum devori tomon tortilishi natijasida halqum o'rtasi torayib chiqayotgan havo o'sha oraliqdan halqum devorlariga sirg'alib ishqalanib o'tishi bilan hosil bo'ladi demak mana bu halqumning o'rta qismi aslida bu sal ochiqroq bo'ladi odatda talaffuz etilmasdan turgan paytda ha deysak mana shu joy xalqim devoriga mana bu orqa devorga tortiladi mana shu bilan ha hosil bo'ladi buni ko'p odam sayoz aytadi mana maydan aytadi ha deb qo'yadi bismillahi rohmanir rohiym tuppa tuzuk qur'on o'qiyotgan odamlar ham xuddi shunaqa aytadi bismillahi rohmanir rohiym u bu joyda emas u bu tepadan aytilyapti u o'zimizdagi haligi ey falonchi jon desa ha deydiyu o'sha hani ya'ni bizdagi haligi ilmoqlik yoki yumshoq hani hning sal qattiqroq shakli hisoblanadi u h degan tovush lekin bu biz o'rganayotgan ha undoshi u chuqur hosil bo'ladi ha ha hi ah uh bahru mana shunday talaffuz etiladi navbatdagi undoshi. bu <coughs> aynan sa bilan mahrajdosh til uch yuzasi bilan kurak tishlarining qiri buning mahraji lekin talaffuz usulida farqi bor joyi bitta bitta joydan hosil bo'ladi masalan b bilan m ikkalasi ham labdan hosi ikkala labdan hosil bo'ladi lekin talaffuz usuliga ko'ra ular ikki xil tovush bo'lib hosil bo'ladi xuddi shuni singari za e, bilan sa ikkalasi bir xil undosh mana ko'rishimiz mumkin suratda solishtirsak mana bu sa mana bu za ko'rinishi bir xil lekin hosil bo'lish usulida biroz farq bor til uch yuzasi yuqori oldi tishlar qir'iga bosiladi va maxrajda havo oqimi to'siladi endi bunda havo oqimi to'siladi bu degani jarangli bo'lib qoladi degani as desak havo oqimi o'tyapti mana shovqin baland havo oqimi o'tdi degani bu shovqin degani shovqin ustun kelyapti endi shu shovqinni to'xtatib biz havo oqimiga qarshilik ko'rsatsak e. bu endi valga aylanadi ammo ovoz bo'g'ilmaydi ovoz bo'g'ilmaydi degani ad qilib tishlab olmaslik kerak a ovozning bardavomligi ge, ta'minlanishi kerak aynan z z dh, undoshi bizning qadimgi turkiy tilda bo'lgan yani. ekan men bir turkiyshunos e, yoshi katta marhum domlamiz bilan gaplashganimda u kishi alif arab tilidagi qur'an so'zidagi alif a keyin mana shu v undoshi bizning asli turkiy tilimizda aynan arablarda qat bo'lgan yani. lekin a olashib ketgan forslar ta'sirida masalan qur'on qur'on degan biz asli turklar lekin forslar ta'sirida qur'on bo'lib ketgan ularda olashish bizga kirib kelgan va v undoshi forslarda yo'q o'sha ta'sirdami v z undoshi bizning turklarning tilidan chiqib ketib qolgan demak bu ham bizga qiyin bo'lmaydi aynan ga kelgan tilimiz ga ham keladi inshaalloh faqat bunda biroz demak e, farq bor ya'ni havo oqimi shovqin to'siladi bu ham ingliz tilida bor tovush hisoblanadi masalan zet Ha, yoki mana haligi aniqlovchi ze equr the qor'on bo'lsa masalan the book bo'lsa masalan ana o'sha ze aynan mana shu biz o'rganayotgan z bilan deyarli bir xil chiqadi ozgina talaffuzda farq bor u ozgina farqlar bu tajvid mahoratida mahorat masalasida u o'rganiladi va uni o'zlashtiriladi inshaalloh yo'l yo'raka uni ham o'zlashtirib boramiz demak val undoshini ham bilib oldik ho'p navbatdagi undosh sod undoshi sod undoshi o'zimiz bilgan demak s tovushining yo'g'on shakli bu tovushning yo'g'onligi esa talaffuz usuliga ko'ra ifoda topadi mana talaffuz usulini biz bir qator aytib o'tamiz til uch yuzasi kurak tishlarining ichki devoriga yaqinlashib tirqish hosil qiladi va shu tirqishdan havo oqimi erkin sirg'alib o'tadi demak mana shu joydan havo oqimi sirg'alib o'tadi e, til uch yuzasi yuqori tishlarining ichki devori va pastki tishlarning qiri ayni paytda halqum torayib tilning orqasi yuqori tanglay tomon ko'tariladi demak mana bu suratda ko'rishimiz mumkin halqum toraygan marqum odatdagi oddiy holatdan toraygan va tilning orqasi ko'tarilgan sda til orqasi bundoq pastroqda bo'ladi sodda mana bundoq ko'tariladi u s undoshning yo'g'on shaklidir bu o'zbek tilidagi rost soy so'zlaridagi s tovushini eslatadi o'zbek tilida ham rost deganimizdagi deyən s masalan singil degandagi sdan yo'g'onroq hosil bo'ladi odatda lekin juda farqi sezilarli bo'lmaganidan bu alohida ta'kidlab o'tirilmaydi lekin arab tilida qur'on nutqida bu oradagi farq katta bo'lgani uchun sod alohida undosh sifatida o'rganiladi sodning talaffuzi demak so i si, as oh. mana shu as o'zimiz oddiy bilgansi as bu mana bu o'rganayotganimiz sod undoshi ho'p navbatdagi undosh dod undoshi dod undoshi mana bu bizga eng yot undosh hisoblanadi va o'zi umuman arab tilidagi nutq tovushlari orasida talaffuzi eng qiyin undosh ham dod undoshi hisoblanadi lekin biz uning qiyinligidan tushkunlikka tushmaymiz chunki bir inson talaffuz qilganar talaffuzni boshqa inson ham qilishi mumkin xuddi o'sha a'zo o'sha til o'sha jag' hammamizda ham bor shuning uchun muhammad ibn ibnjazariy rhlaytadiartajvidga amal qilish bilan unga amal qilmaslikning orasidagi farq jag'ning mehnati xolos deydilar demak jag'imizning mehnatiga agar biz qun qilsak har qanday nutq tovushini talaffuz qila olamiz allohning iznu inoyati ila mana bu dod undoshida biz biroz ogohlantirish aytayotganimizning sababi mana shunga hushyor bo'lib ozgina tayyorgarlik ko'rib olishimiz kerak buning talaffuzga demak ko'proq mehnat qilishimiz kerak bo'ladi uning talaffuz usuli avvalo mahrajini o'rganamiz uning mahraji quyidagicha tilning o'ng va chap bahiyasi bilan oziq tishlarning ichki devori biz mana bu keyingi suratda ko'ramiz mana baxya deb o'zi o'zbek tilida bir narsaning qirg'og'ini na aytadi qirg'oq chekka joylarini aytadi mana bu uh, tilning baxyasi deganda aylana girdini tushunamiz biz mana bu girdi gird qirg'og'ini biz mana shuni baxya deb aytamiz baxya o'ng bahiya chap bahyaga bo'linadi va oldi bahyaga bo'linadi ya'ni mana shu tilning cheka qirg'oq qismi bizning ya'ni tushuntirishimizda aynan mana shu holatda bilib olish kerak tilning o'ng bahyasi tilning chap bahyasi tilning oldi bahyasi hisoblanadi dodda aynan tilning yon bahyalari ishlaydi o'ng yoki chap yoki har ikkisi endi bu tildagi mahraj endi mana shu tilning o'zidan hech qachon nüt, nutq tovushi urilmasa hosil bo'lmaydi bu demak yuqori oziq tishlarga uriladi ro'paradagi tishlarga mana bu milkka aralash tishga tegadi o'zi aniqrog'i tishning o'ziga uriladi bu suratda biroz tanglayni ham belgilangan bu belgilangani nimani anglatadi mana bu joyda biz bir narsani eslatib o'tamiz hozir nutdodning talaffuzini bilib olaylik keyin mana shu suratga qaytamiz uning talaffuz usuli quyidagicha tilning o'ng yoki chap yon baxyasini yoxud har ikki baxyasini birdan yuqori oziq tishlarga urish bilan hosil bo'ladi ayni paytda halqum torayib tilning orqasi yuqori tanglay tomon ko'tariladi uni ikki tomondan teng talaffuz etishda tilning tanglay o'rtasiga yopishib qolishidan saqlanish kerak mana shu gaplarning hammasi mana shu suratda ifoda topgan dod demak tilning yonidan talaffuz etiladi suratda kesim o'rtadan kesim bilan ko'rsatilgani uchun taxminan mana shu suratda mana shu holatda bo'ladi hop bu mana bu belgilar dot chiqadigan tilnings biz bilgan bahyasi aytmoqchi bo'lgan baxyasidan chiqayotganiga ishora hop yuqori tanglayda mana bu joylarga til tegadi lekin to'qnashuvning asosiy kuchi tish tishlar hisoblanadi tishlar va lekin til mana bu milkka tanglayga qadaladi oldi tanlayga esa hiyol tegadi lekin to'qnashmaydi ana buni biz keyingi suratda batafsilroq to'xtalamiz yashil belgi yashil rang bilan bilgilen, belgilangan qism til bahyasidagi mana shu yashil rangli qismi bu talaffuzda bevosita ishtirok etadigan aynan demak to'qnashuv yuz beradigan joy bo bo al al desak mana shu aynan mana shu demak joylar ishtirok etadi tilning oldi esa tilning oldi tanglayga tanglayga yaqin keladi tanglayga tegadi lekin bosilmaydi yani bos bosilish yonda lekin hiyo tegish oldi tilning oldida yuz beradi tilni tilning oldini aldı, olib qochib bo'lmaydi iloji yo'q u baribir tanglayga qadalib keladi lekin bosilmaydi bosilish esa tilning yon qismida mana bu joyda bo'ladi mana shu o'ng yo chap yoki ikkalasidan talaffuz etilishini mana shu dodning talaffuz holati bo'ladi talaffuz etilganda oldingi suratda biz e, e'tibor berishimiz kerak tilning mana bu o'rtasi tanglaydan qochib turibdi ya'ni tanglayga yopishib qolmasligi kerak an an bo'lsa u burunga ham o'tib ketib qoladi dimoq tovush tovushga aylanadi bu noto'g'ri nah talaffuz hisoblanadi dodning talaffuzi aytganimizdek qiyin uning talaffuziga biroz mashq kerak mashq qanday qilinadi tajribalardan shu narsa xulosa e, qilinadiki buning talaffuzini o'rganish uchun avvalo tilning harakatiga harakatini biz mana shu yon tomondagi harakatini faollashtirishimiz kerak o'zbek tilida ya, tilning yonidan aytiladigan nutq tovushi bo'lmagani uchun bu tilimizni yoni bizni umuman ishlamaydi o'zbek tilida ishlamagani uchun uni ishlatish demak mehnat talab qiladi tilning oldi orqasi al va hokazo boshqa joylar ishlayotgandi lekin dodning mahraji bo'lgan tilning baxiyasi o'zbek tilida hech qanaqa nutq tovushida ishlamaydi shuning uchun buning talaffuzida biz tilning yonini faollashtirib olishimiz kerak uni qanday qilib bajaramiz dodni talaffuz etishning eng oson shakli uni fatha bilan uni do deb aytish ya'ni fatha bilan do deb aytish buni qanday qilamiz oldin tilni tishlariga qo'yib olamiz o'zimiz shuni his qilib turamiz qo'yibolb turib do do da, bo deb da, mashq qilamiz mana shuni mashq qilsak inshaalloh keyin boshqa unlilar bilan aytilishi hozir mana do bu o unlisi bilan kelgan holati boshqa unlilar bilan talaffuzlarini keyin sekin sekin o'zlashtirsak bo'ladi yani yoinki dodning o'zini masalan e, birorta unli bilan undosh unli bilan masalan aytaylik e, fad fad deyilsa misol uchun birorta oldiga harf qo'shib aytilsa mana shu ham mashqqa oson bo'ladi va dodning talaffuzini o'zlashtirishda uni ikkilantirib aytishning ham ahamiyati bor masalan allo addo addo qilib talaffuz qilib mashq qilinsa til oson egiladi endi yana bir narsani men eslatib o'taman bu hozir biz o'rganayotganimiz dot bu qur'onga xos dot hozirgi arab tilida bu dot iste'moldan chiqib ketgan hozirgi arab tilida til oldida aytiladi dot mana bu til oldidan aytiladi do do dad", do eshituvchi uncha farqlamaydi lekin e, mujavid odam qur'onga mutaxassis bo'lgan odam u farqlaydi do bilan doni farqi bor demak agar agar yondan aytishga hech ham til kelmasa inson o'zini mana shunga uzrli deb bilsa ya'ni hech yondan aytolmayman ekan men desa u yoki vaqtinchalikka yondan talaffuz qilishga o'rganguncha oldidan aytib tursa bo'ladi lekin bu hozirgi arab tilidagi dot lekin qur'ondagi dot tajvid ulamolari qir'oat ulamolari naql qilgan qur'ondagi dot bu yondan aytiladi lekin hozirgi o'zbek tilidagi do masalan doroba degandagi dod u til oldi nutq tovushi hisoblanadi agar yondan aytish ma'zur bo'lsa oldidan bo'lsa ham mana shu tovushni ifodalab turilsa bu haligi suv yo'qda <laughs> tayammum ma'nosida joiz bo'ladi va bu mutaxassislarga emas bu mana shu demak boshlang'ich yoki <laughs> omma musulmonlarimiz uchun aytilayotgan bir ko'rsatma <laughs> va tavsiya xolos lekin bu ham doimiyga emas imkon qadar uni yonga jildirish payda bo'lib harakatida mashqida bo'lishimiz kerak til orqasi xalqum torayishni unutmasligimiz kerak do deganimizda u yo'g'on hosil bo'ladi do mana do bo'lsa u unda yo'g'onlik yo'q lekin do do mana bu yo'g'onlik kasb etgan holati demak dot undoshning talaffuz holati qisqacha mana shulardan iborat <laughs> navbatdagi undoshimiz to undoshi to undoshi bizga juda yotmas bu o'zimiz t ning yo'g'on shakli uning mahraji tilning uch yuzasi bilan kurak tishlar milki aniqrog'i uning tishga tutashgan joyi mana milkning tishga tutashgan joyidan to hosil bo'ladi bu ta bilan bitta joydan hosil bo'ladi ta deymiz shuni yo'g'onlatib to desak mana shu to undoshiga aylanadi uning talaffuz usulining tafsiloti quyidagicha til uch yuzasi yuqori oldi milkiga qattiq uriladi demak urganda qattiq urish kerak tomas to at deb qattiq urish kerak a ayni paytda halqum torayib tilning orqasi yuqori tanglay tomon ko'tariladi aynan soat dod undoshlarida bo'lgan holat halqum toraygan va til orqasi ko'rib turibsiz yuqori yumshoq tanglayga ko'tarilgan o'sha holatda demak nutq tovushi tanglarga urilib yo'g'onlik hosil bo'ladi shu bois u yo'g'on hosil bo'ladi va og'izni to'ldirib chiqadi yo'g'on tovushlar hammasi og'izni to'ldirib talaffuz etiladi ya'ni og'izning to'lganini his qilasiz u t undoshning yo'g'on shakli o'zbek tilidagi to'fon qatra so'zlaridagi t tovushini tələrdə. eslatadi ana o'zbek tilida ham masalan aytaylik tinchimoq so'zidagi t bilan yoki tiplatgan so'zdagi t bilan qattira so'zdagi tda talaffuzda ozgina farq bor e'tibor berilsa qattira demaydi qattira qattira biroz yo'g'onlikka moyillik bor ana shuni yana ham bo'rtirib yana ham bo'rtirib to'la to'kis shaklda yo'g'onligini ifoda etilsa bu to undosi hisoblanadi navbatdagi undosh vo undoshi vo undoshi bu aynan yuqorida o'rganganimiz val bilan bitta joydan hosil bo'ladi talaffuzi ham bir xil illo bu yo'g'on bunda yo'g'onlik bor shu farq demak uning hosil bo'lish o'rni ham til uch yuzasi bilan kurak tishlarning qiri xuddi o'sha joy hosil bo'lish usulida farq bor til uch yuzasi yuqori oldi tishlar qiriga bosiladi va ayni paytda halqum torayib tilning orqasi yuqori tanglar tomon ko'tariladi ya'ni yo'g'onlik hosil qiladi shu bois u yo'g'on og'iz to'lib hosil bo'ladi og'izni to'ldirib hosil bo'ladi u val undoshning yo'g'on shakli hisoblanadi va bu yuqorida o'rganganimiz haligi v zdagi tovush e, bo'lsa uning yo'g'oni vo vo ba fal deb yo'g'on aytsak mana shu vo bo'ladi demak ularning orasidagi farq asosan mana shulardan iborat bugungi o'rganadiganimiz arab tiliga xos undoshlarning so'nggisi bu ayn undoshi hisoblanadi ayn undoshi o'zbek tilida yo'q lekin uning talaffuzi ham bizga juda yoq emas ayniqsa mana ba'zi bir arab tilini bilgan arab tiliga ko'proq ko'nikma hosil qilgan ahli ilm domlalarining suhbatlarini eshitsangiz iylm deb gapirib qolishadi yani to'g'ri men buni oqlamayman bu masalan o'zbek tilida ilm bo'lishi kerak ayn bo'lmasligi kerak lekin qulog'imizga tanish tovush demoqchiman yoki yani ma'lumot ma'lumot deb qo'yishadi a ma'lumot ma'lumot bo'ladi o'zbek tilida lekin baribir asli ayndan kelib chiqqani uchun bizga u tovush judala yotmas uning ham mahrajini Unin talaffuzini o'rganib olamiz uning talaffuzi qanday uning talaffuzi quyidagicha tilning negizida joylashgan hiqildoq osti tog'oyi halqum o'rtasi tomon tortiladi va bundan vujudga kelgan to'siqda chiqayotgan havo o'ta qisqa vaqt bo'g'ilib so'ng portlaydi bunda halqum o'rtasi to'liq yopilmay ozgina joy qoladi u yuqorida o'tgan ha undoshi bilan bir joydan hosil bo'ladi demak mana shu hiqildoq osti tog'oyi malqum devori tomon tortiladi lekin hada ochiqroq bo'ladi aynda yopiqroq bo'ladi lekin bir yo'la devorga yopishib qolmaydi ozgina joy qoladi mana shu joy demak tilqish qolgan paytda lekin e, baribir havoni bo'g'uvchi bir holat hosil bo'ladi havo oqimi shuni yorib o'tadi yorib o'tsa demak ayn hosil bo'ladi ayn quyidagicha aytiladi a a a bu ham haligi bizda halqumda gohida hosil bo'ladigan tovushni eslatadi ko'tarishdan ko'ra boshqacharoq bi haligi qoqab ketganga o'xshash holatdagi tovushni eslatadi a a ma ma'lum ma'lum shunaqa ayning talaffuzida hosil bo'ladigan xatolardan biri ani yo'g'on aytish a a qilib aytish aynni aynan mana shu chuqur joydan aytish kerak agar yuqoriroqdan aytsangiz u yo'g'on hosil bo'lib qoladi til orqasi ko'tarilib yo'g'onlik hosil bo'lib qoladi yani yoinki burun mana suratda ko'rib kör, kör, turibsiz burun yo'li tamom bekik ayinni a a a qilib burun bilan burun aralash aytish holatlari ko'p köp uchraydi ko'p odam aynni shunaqa aytadi uning sababi ham ayn mahrajga tushmagani birinchisi ayn chuqurroq aytiladi ayn bilan hada gap shuki siz ayn hani a ha qilib mashq qilganingizda a ha deb mashq qilganingizda siz imkon qadar pastga pastga haydavering uni imkon qadar chuqurlashtiraverasiz a a a ha o'zi eng tushgan joyidan ayin bilan ha chiqadi ayn o'zi tushadigan joyi eng past joyi uni u ayn chiqmaydi ha ham shu ha chiqadigan joy ha chiqarish mumkin bo'lgan joyning eng quyi chuqur joyi uni pastdan ha chiqmaydi o'shangacha tushiraverish kerak ha ha a a a a a a a mana shu aynni ham ikkilantirib a a ba a qilib masq qilinsa yani talaffuzi oson bo'ladi bul tilga oson keladi demak bunda yuqoridagi haligi lod to vo ulari singari halqum torayish yoki til orqasi ko'tarilish holatlari yo'q mana shu narsaga e'tibor berib qo'yishimiz kerak demak bugungi darsimizning xulosasi arab tiliga xos bo'lgan nutq tovushlarini o'rganib o'tdik ular demak quyidagilar hamza fa ha zal sod dod to zo ayn undoshlari o'ylaymanki bugungi darsimiz unaqa juda murakkab emas buni biz ma'lumotni yaxshi o'zlashtirib eslab qolsak mashq davomida bu ni borgan <laughs> sari ishlat ishlatib ishlatib biz talaffuzimizni o'nglab boramiz va himmat qilgan kishilar <laughs> mana shu harflar <laughs> haqida aytilgan gaplarni yaxshi yodlab olinsa inshaalloh mashqlar davomida suralarni o'rganish davomida bularni hamma hammasini biz qayta qayta bir talaffuzini eslatib inshaalloh joyiga keltirib olamiz endi e'tiboringizga ijozatingiz bilan topshiriqlarni havola qilamiz bugungi topshirig'imiz ham topshirig'imiz ham aynan yana fotiha surasi ustida bo'ladi va layl surasini unga qo'shamiz nima qilamiz bunda fotiha surasini ochamiz harflarni o'tgan gal biz sanab chiqqanmiz aytib chiqqanmiz bularni nomlarini endi yani bu gal biz mana shu bugungi darsimizga tegishli jihatigagina to'xtalamiz fotiha surasida bugun o'rganilgan arab tiliga xos undoshlar qaysilar mana shularni aniqlab chiqamiz masalan bismillahir rohmanir rohimda ha yana bitta ha alhamdulillah yana bitta ha robbil alamindaayin a rohmanir rohimda ikkita ha mana shundoq qilib sirotsiroto mana shundoq qilib arab tiliga xos bo'lgan undosh tovushlarni biz aniqlab chiqamiz va yonimizda daftarimizga yozib qo'yamiz daftarga masalan ha deb turib bir ikki uch nechta ha keldi fotihada shuni bilib qo'yamiz soat nechta keldi to nechta keldi ayn nechta keldi mana shuni daftarga qaydlab olamiz ikkinchisi qur'oni karimning oxirgi suralaridan ya'ni kichik suralardan biri layl surasini ochamiz layl surasini ochib bundan ham aynan bugungi mavzuyimizga tegishli bo'lgan arab tiliga xos bo'lgan undoshlarni aniqlab ularning demak yani adadini daftarga yozib qo'yamiz mana shu bilan biz bu undoshlarni demak e, yaxshiroq tanib olamiz va aynan inshaalloh mana shu mashg'ulotimiz bizning qur'oni karimga e yana ham bog'lanishimizga sabab bo'ladi va va buni buning barakasidan inshaalloh bu undoshlarning talaffuzi ham bizga inshaalloh oson kechadi undan keyin mana shu ikki suraning qiroatini ham biz darsga ilova qilib sizlarga taqdim qilamiz ana o'sha suralarni eshitib eshitib mushafga qarab eshitasiz Musha mushafga qarab eshitib aynan arab tiliga xos bo'lgan undoshlar qanday talaffuz etilyapti shuni idrok qilishga shuni anglashga uriniladi mana shu bilan bugungi darsimizga tegishli mashg'ulotlar nihoyasiga yetadi o'ylaymanki inshaalloh bugungi darsimiz ham sizni toliqtirmadi inshaalloh bunda ko'p manfaat oldik deyarli biz mana e, undosh tovushlarni qur'oni karimdagi undosh tovushlarni o'rganib bo'ldik inshaalloh ertagalik undoshimizda o'zbek tili bilan arab tili o'rtasidagi mushtarak undoshlarni o'rganib chiqamiz ularning orasidagi juziy farqlar bor u farqlar garchi mutaxassislarga ko'proq tegishli bo'lsa ham biz endi san'at yuzasidan omonat yuzasidan bu narsalarni bayon qilish majburiyatidamiz va inshaalloh buni buni bayon qilib qo'ysak amal qiladiganlar qudrat yetgancha amal qilib egallab boradilar inshaalloh kelgusi suhbatimizda demak ertagalik işte uchrashuvimizda o'zbek va arab tilidagi mushtarak undosh tovushlarini eslab o'tamiz ular orasidagi farqlarni farqlar ustiga to'xtalib o'tamiz alloh subhana va taolo bugungi o'rgangan ma'lumotlarimizni o'zi manfaatli barakotli bo'lishini muyassar bo'lishini o'zi muvaffaq aylasin e'tiborlaringiz uchun tashakkur vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh